Voy, siz turmushga chiqyapsizmi? He, turmushga chiqyapman. Voy, eshitdingmi, qoravoy, turmushga chiqyotgan ekan. Qaysi peshonasi sho'rga? Sizga emas, Xudoga shukur. Kulavermaydi birovni ustidan, xo'pmi? Kulmang dedim men sizga. Telefon jirillayapti, agar mabodo gaplashib keladigan bo'lsa deyman-de. Men keldim, qayerdasiz deb qo'ng'iroq qilayotgan bo'lsalar kerak de. Alo? Ha, qizim keldimi? Yo'q, kelgani yo'q. Menga qarang, ana u yerda bitta kishi turibdi. O'sha emasmikan mabodo? Menimcha xuddi o'zi. O'ylar siz bobaka. Ha, tinchlikmi? U siz aka. Kim mana ekan? O'sha bola men bilan uchrashuvga chiqish kerak bo'lgan bola siz ekansiz. Ha, o'sha sizsiz.